qo'rquvlar bilan ishlash. Hozir kutamiz. 2 daqiqa. Xo'sh. Assalomu alaykum. Xayrli kech. Bugun nima mavzuda gaplashamiz? Biz sizga coaching uchun savollar berildi. Coaching, siz bilasiz, bu o'zini isloq qilish jarayoni hisoblanadi va yangicha termin asosida hozirgi kunga kelib, coaching, coach, coach trainer, coaching shaklida tobora keng rivojlanib boryapti. Siz bilasiz, qaysi bir zamon va makonda nimaga ehtiyoj tug'ilsa, aynan o'sha narsa rivojlanadi. Qachondir misol uchun mikroskop yordamida tekshirishga ehtiyoj tug'ilganligi sababli mikroskop kashf qilinishi, ya'ni shunaqa asbob-uskunalar kashf qilinishi kuchaygan. Endi esa siz inson ongini va tafakkurini o'rganish asri, siz bilasiz, bizning asrimiz hozirgi. Va shuning uchun ham seminar, treninglar, darslar, coaching sistemalari rivojlanib boryapti. Bugungi coachingimizning mohiyati nimadan iborat edi? Bugun biz qo'rquvlar bilan ishlash bo'yicha sizga savollar, ya'ni o'zingizni isloq qilish uchun savollar berdik. Va birinchi o'rinda aytib o'tishim kerakki, o'zimizni isloq qilish jarayoni bo'lgani uchun to'g'ridan to'g'ri hamma jarayon haqida gapirib ketaveraman. Chunki bu yerda biz to'g'ri noto'g'riga bo'lish uchun yoki kimnidir kamsitish uchun nima uchundir yig'ilmadik. Shunchaki o'zimizni isloq qilishni o'rganib olish uchun yig'ilganmiz. Ana endi birinchi agar e'tibor bergan bo'lsangiz, hamma savol berilayotgan savollarga javob beruvchi ishtirokchilar ko'p edi va borgan sari ular kamayib bordi. Nima uchun shunday bo'ldi? Chunki buning asosiy sababi bizga tasdiq juda ham muhim ekanligi. Va boshida inson siz savolga javob berishni boshladingiz va sizda shunaqa ongda shunaqa narsa paydo bo'ldiki, hozir meni javobimni, savolimni javobini psixolog aytadi yoki to'g'ri noto'g'riga bo'ladi. Va meni ko'nglim xotirjam bo'ladi degan narsa bo'ladi. Va qaraydiki, unaqa narsa bo'lmayaptimi? Demak, asta-sekinlik bilan o'zi uchun ham shu savolga javob berib ko'rish istagi yo'qoladi. O'zi uchun ham. Chunki siz bilasiz, gapirgan vaqtimizda, yozganimizda, gapirganimizdan ko'ra, shunchaki o'ylaganimizdan ko'ra 4 karra ko'proq natija sodir bo'ladi. Ana endi qo'rquvlarning bizni hayotimizdagi o'rni va ahamiyati qanday darajada va biz nima uchun qo'rquvlar tufayli to'xtab qolamiz? Aynan shu savolning javobi. Bu savollarning javobini bilish uchun albatta biz ozgina chuqurroq va kengroq qarashimiz kerak bo'ladi o'zimizga. Aynan qaysi tomonda? Qo'rquv quyon degan narsa bor, quyon yurak deb aytamiz. Qo'rquvlarga nisbatan quyon yurak deydi. Qo'rquv quyon quyon bo'lib qoldi deydi. Bekorga bizni xalqimizda aynan mana shu tushunchalar dominant, ya'ni ustunlik qilmaydi. Quyon yurakmisan deydi. Quyon rasmini chizdi deydi. Bitta o'g'li ikkita quyon urdi deydi. Xuddi shunga o'xshab bu atamalardan biz bekorga foydalanmaymiz. Va ko'rib turganingizdek, qo'rqoqlik ramzi bu quyon bilan ifodalanadi. Quyon bilan ifodalanadi. Qo'rqib qolgan insonga nisbatan, qo'rqib tashlab ketib qolgan insonga nisbatan quyon yuragi kanda o'zi deyiladi. Nima uchun shunday deyiladi? Va quyonga tenglashtiriladi.
Quyon ham sut emizuvchi hayvon hisoblanadi va u qo'rqib qochadi, qo'rqib qochish. Agarda biz rostdan ham hayotimizdagi vaziyatlarda hayotimizda hammada qo'rquv bo'ladi, har doim qo'rquv bo'ladi. 100%. Biz o'ylashimiz bunda qo'rquv yo'q degan narsa u bo'lmagan narsa. Unda ham qo'rquv yo'qdir. Balki meni qo'rquvlarim to'xtatayotgandir degan narsa umuman bo'lmagan narsa hisoblanadi. Agarda biz ham shu qo'rquv bo'lib turib bizni hayotimizda biz ham to'xtab qolayotgan bo'lsak, biz ham o'zimiz istagan holatda yashay olmayotgan bo'lsak va biz ham menga bo'laveradi, hozircha hammasi joyida-ku, noshukurlik qilib qo'ymay deyotgan bo'lsak, aynan quyon bilan bir xilmiz. Quyon yurakmiz. Nima uchun? Nima uchun quyon qo'rqqanida chekinadi? Nima uchun quyon qo'rqqanidan qochib qoladi? Multiklarda borgan, bekorga bu obrazlar shakllanmagan. Shunaqa boyagi qanday qilib uchib ketib qoladi, to'g'rimi? Nima uchun chekinadi? Nima uchun qochadi? Sababi quyonda ong yo'q o'ylab ko'radigan. To'xtachi, nima o'ylayapti deydigan ong yo'q. Bizni quyondan farqimiz shunda. Ya'ni agar biz ham hozir qo'rquvimiz borligi uchun uni yengishim kerak, avval uni yengishim kerak, avval uni yengishim kerak, avval uni yengishim kerak deb o'tirgan bo'lsak, xuddi quyon bilan bir xil holatimiz. Quyon ham bir umr qo'rquvini yenga olmaganligi uchun quyonligicha o'tib ketadi. Ya'ni hech qachon u sher yurak bo'lolmaydi yoki bo'lmasa nimagadir erisholmaydi. Faqat ana shu qochib yuradi. Bizda ham agar mana shu qo'rquvimiz bor va shu qo'rquvimiz bizani quyonga o'xshab o'sha joydan yo'q bo'lib qolishimizga sababchi bo'layotgan bo'lsa, o'sha orzuyimiz, maqsadimizdan kechikib ketishimizga sabab bo'layotgan bo'lsa, har qanday qo'rquv quyon bilan bitta holatdamiz. Bu uchun xafa bo'lish ham kerak emas. Buni oddiy qabul qilish kerak bu narsani. Ya'ni shu holatdamiz. Quyon bechorada ayb yo'q ekan bu yerda. Sababi quyonda tafakkur yo'q o'ylab ko'radigan. Chunki qo'rquv, har qanday qo'rquv birinchi o'rinda fikr. To'g'rimi? Yoki qo'rqitadigan fikrni qo'li, oyog'i, to'rtta shoxi, 64 ta tishi yo'q. To'g'rimi? Bizni qo'rqitadigan fikrni alohida boshqa fikrlardan farq qiladigan katta qora bir narsa, bir narsa ikkita shoxi bor, bir narsa degan narsa yo'q. Oddiy fikr. Buni mohiyatini anglab olishimiz kerak. Har qanday qo'rquv hamma fikrga o'xshagan fikr. Menda pul bor degan fikr ham bu fikr. Bugun pul kelmay qolsa-chi degan narsa ham bu ham fikr. Menda pul bor degan fikr bu. Misol uchun chiroyli, güzel, oppoq, yumshoq bo'lib turib shu fikr. Menda bugun pul kelmay qolsa-chi degan fikr qop-qora, vahimali, ustimizga bostirib kelayotgan narsa emas. Ikkalasi ham oddiy fikr. Ana endi bunisi qo'rquv, bittasi qo'rquv va bittasi bizga minnatdorchilik bera olishining sababi nimada? Menda masalan pul bor, sharoit, imkoniyat bor degan tushuncha, fikr bizga xursandchilik beradi. Imkoniyatlarni ko'rishga sababchi bo'lamiz va qaysidir ma'noda endi pul bo'lmasin, hamma narsa sog'ligingiz bo'lsin, uni farqi yo'q. U bizga xursandchilik bera oladida, pul kelmay qolsa-chi, uddalay olmasam-chi degan fikr bizni to'xtab qolishimizga sababchi bo'ladi. To'xtab o'tirishimizga sababchi bo'ladi. Orzuyimizdan, maqsadimizdan voz kechishimizga, qilayotgan xatti-harakatimizga shubha gumonda bo'lib qolishimizga va balki noto'g'ri qilayotgandirman deb turib, o'zimizdan voz kechishimizga sababchi bo'lyapti. Bu ham fikr, to'g'rimi? Bu ham fikr. Nima uchun shunday bo'lyapti? Sababi bizni ongimiz shunaqa dasturlangan, oq va qoraga dasturlangani uchun. Oq va qoraga dasturlangan. To'g'ri, noto'g'ri, yaxshi yomon.
Agar bugün sizde tanangizda yengil bo'lsa, demek siz bugün kayfiyatınız yaxshi. Bugün tanangizda qayerdadir og'riq paydo bo'lsa, bugün siz uje yo'q, hech qayerdan sizni topib bo'lmaydi. Ya'ni bizda jarayonlarimiz ana shu to'g'ri va noto'g'riga, yaxshi va yomonga bo'linganligi uchun, ongimiz shunga dasturlanganligi uchun. Hozir bor vaziyatlarimizda mana shuning uchun biz sizga coachingga shu savol berildi. Bizga uchta omonat narsa berilgan va u bizani xudo bilan hisob kitobimizni belgilab beradigan omil nima degan savol berildi shuning uchun. Hamma har xil narsani yozib tashladi, to'g'rimi? Hamma har xil narsani yozib tashladi. Iymon dedi kimdir, kimdir nimadir dedi. Yana bir narsa dedi, kimdir o'zimni eshitish dedi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, faqat aylanma dedi. Aravani quruq olib qochish bo'ldi gapimiz. Aravani aylantirdik, olib qochdik. Biza nima deydi? Biza harakat qilyapmiz. Biza nimadir qilyapmiz. Biz kimgadir xuddiki biz ana qilayotgan xatti-harakatimizni kimgadir qizig'i bordik. De? Xuddi aravani quruq olib qochdik. Nima? Aslida Xudodan bizaga berilayotgan omonat narsa bu umr, nafas, ong, odam bo'lganimizning sababi bu ong. Jins hayvonda ham bor, to'g'rimi? Tug'ish hayvonda ham bor. Ana juftiniga g'amxo'rlik qilish hayvonda ham bor. Polaponlarni uchirishga o'rgatish hayvonda ham bor. Ovga o'rgatish hayvonda ham bular hammasi bor. Lekin bizani farqimiz bor, to'g'rimi? O'sha inson sifatida uchta narsa. Nafasimiz, umrimiz, ongimiz. Bizani ertangi kunimizni hisob kitobini belgilab beradigan narsa. Ana endi. Agar bizni ongimiz to'g'ri noto'g'riga dasturlangan bo'lsa, ya'ni kimdir keldida, biz nimanidir reja qilib boryotgandik o'zimizcha. Shunday mana rejamdagidek bo'ladi deb boryotgandik. Shunday harakat qilib ko'rdik. O'sha rejamiz nima deydi? Nolga chiqib ketdi-da. Umuman biz boshqa kutmagan vaziyat bo'ldi. Biz shunda nima deymiz? Aksiga oldi deymiz. Aksiga oldi deymiz. Chunki biz umuman boshqa narsa kutayotgandik. To'g'rimi? Ay dedi, aksiga oldi deb bo'lmasa o'zim bilardim deymiz. Hamma boyagi manmanlarni gapi bu. Bo'lmasa o'zim bilardim, bo'lmasa o'zim bilardim. Shunaqada bo'lmasa o'zim bilardim. Bu hamma manmanlarni gapi. Ya'ni manmanlik hukmron bo'lgan ongni fikrlash tarzi. Ana endi biz lekin aytib ko'rmadikki, to'xtachi, men aytayotgan narsa sodir bo'lmadimi? Demak, balki menga hozir eng kerak bo'lgan yaratganning rejasi bo'layotgandir demadik. Ana shu fikrlash tarzimiz, voy erim xiyonat qildi, voy yaxshiligimni bilmadi, voy unday bo'lib ketdi, voy men unaqa ekanman, bunaqa ekanman, bunaqa ekanman, voy men bunaqa qilishim kerak ekan, unaqa qilishim kerak ekan. Bular mana men aytyapman sizga erish tuyulyapti, ko'rdingizmi? Siz aytsangiz hayot uchun erish tuyuladigan narsa. Man o'zi sizga aytsam erish tuyuladi bu narsa. Aravani quruq olib qochishdek bo'ladi. Siz foydalanyapsizmi shu narsadan? Demak, siz shunday yashayapsiz degani. Agar biz gapirishni to'xtatsak, bo'ldi, tamam, stop. Gapirishni to'xtatsak-da, ongimizda nazarimizni kuzatib turib, ana shu to'g'ri, noto'g'ridan olib chiqishni uddalay olsak, ha, bu vaziyat meni nima qildi? Meni yer bilan bitta qilib ketdi. Demak, bu menga Allohning rejasi. Nima bo'ldi? Kibrim sindi, buni angladim, buni angladim. Ha, keyin mana bu narsani angladim. Mana bu yerda masalan yaratganini tanidim. Keyingi vaziyat. Bu vaziyat misol uchun meni tunab ketishdi. Demak, domdonlar meni himoya qildi. Shu pul kasallikka ketishi mumkin edi, yong'in bo'lishi mumkin edi, farzandimga ketishi mumkin edi, boshqa narsa ketishi mumkin edi. Minnatdorman. Shunchalik men kerak ekanman, shunchalik men yaxshi ekanman. Keyingi vaziyat. Yana nima bo'ldi? Agar biz ongimizni ana shunday qilib, yaxshi va yomon narsa yo'q, faqat yaxshi narsa bor degan holatga dasturlay olsak, faqat yaxshi narsa bor degan holatga keltira olsak, faqat shunda
qo'rquv fikir bo'lib qolaveradi, biz o'zimizni yo'limizdan harakatlanib ketaveramiz. Ongimizni biz yaxshi va yomonga dasturlab qo'yganimiz uchun ongimiz fikrlarni yaxshi va yomonga bo'ladi. Bugun menda pul bor desek, deydi. Bugun pul kelmadi desek, xuddiki u bugun pul kelmadi degan fikrni va aytganda ikkita shoxi, 40 ta, 50 ta tishi bor narsani ko'rganga o'xshab, mamday qilib o'tiraveradi. Tamom, men bugun pul kelmadi, yo'q bo'ldi, men qilganim xato ekan, men noto'g'ri qilibman, noto'g'ri yo'ldan boribman, psixolog noto'g'ri aytibdi, men natija olmayapman, nima deydi, men hech kim ko'rmadi, men unday, men bunday, men bunday, tamom. O'zini ko'mib, ustiga gulchambar qilib qo'yadi. Ruhiyatni shu holatga keltiradi. Ana shu holatga keltiryapmiz, ko'ryapsizmi? Qo'rquv bizni o'sha fikr bizni ana shu holatga keltirib qo'yapti. U fikr bizni boshqaryapti. Biz qo'rquv deb qaragan fikrimiz bizni boshqaryapti. Xo'sh, nima uchun boshqara olyapti? Biz boshqarishga ruxsat berganimiz uchun. Biz boshqarishga ruxsat berganligimiz uchun. Bizga nima keragi bor? Uni bizga boshqarish. Chunki bizga juda ham kerak oppoqqina bo'lib ko'rinish. Quyonga hammani rahmi keladi, sherga biron kishi rahmi keladimi? Yo'q. Sherni tabiati o'g'a. Lekin sherga hech kim rahmi kelmaydi, hech kim o'ylamaydi uni, vahshiy deydi uni. Uni tabiatda o'zini o'rni bor uni. Lekin quyonga hammani rahmi keladi. Bizga shunchalik kerak bizga rahmi kelishi. Bizga shunchalik kerak bo'yada sutdan chiqqan oq qoshiqmisan deydi-ku. Sutdan chiqqan oq qoshiq bo'lib ko'rinish. Ana shu nafor qo'rquv bizni boshqarishiga biz ruxsat berib qo'yishimizni va har kuni hech bo'lmaganda bir to'rtta fikrimizni pozitivga yozib o'zgartira olmasligimizni, bunga kuch topolmasligimizni sababi ana shu. Ya'ni bizga biz olayotgan naf, ya'ni bizga juda ham muhim rahmlari kelishi. Bizga juda ham muhim bo'lib turgan narsa ham menda hech narsa bo'lmayapti deymiz. Ko'rib turamiz qanaqa o'zgarish bo'lyapti holatimizda, boshqa yo'q, menda natija yo'q deymiz. Menda o'zgarish yo'q deymiz. Sezib turamiz, kechagi holatimiz boshqa edi, bugungi holatimiz boshqa edi. To'g'rimi? Yo'q, men hech xudo ko'rmayapti deymiz. Nagli aytamiz bu narsani. Nagli aytamiz. Nima uchun nagli aytamiz? Chunki mana shu hozir berilayotgan umrni nima uchun o'tkazayotganimizni nima deydi? Bunaqa psixolog tili bilan oladigan bo'lsak, biz xudodan uzilib odamlarga ulanganmiz. Shunchalik muhim bizaga bugun bizani oqlashlari. Shunchalik muhim har jertvaga o'zimiz solganda, har menda yo'q bo'lmayapti deganimizda, aslida xudo meni ko'rmayapti deyotgan bo'lamiz. Shunchalik biza uchun shu gapni aytish, olamga jar solish muhim. Shunchalik kimgadir bitta odamni topib shuni ayta olaylik. İşte u sen bechora qiyin desin, biz xursand bo'laylik. Quyon ekanligimizdan xursand bo'laylik. Endi kim hayotida o'zi istagan holatda yashayotgan bo'lsa, berayotgan bo'lsa, shuning uchun harakat qilayotgan bo'lsa, ular sher holatida, ya'ni ular har doim g'olib deydi-ku, o'shunaqa. Lekin bu quyon ustidan g'olib emas. Quyon agar u ularning qo'rquvi bo'ladigan bo'lsa, quyon agar ularning manmanligi bo'ladigan bo'lsa, o'shani ustidan g'olib. Ya'ni g'olib inson qanaqa bo'ladi? G'olib inson bitta. U faqat manmanligini ustidan g'olib chiqa olgan inson hisoblanadi. Ya'ni qanday qilib? Misol uchun hayotida bugun u kutmagan vaziyat sodir bo'ldi. U kutmagan vaziyat. U umuman kutmagan edi shu narsani. Shu vaziyat sodir bo'ldi. Umuman boshqa narsani kutgan edi.
G'olib inson asabiylashmaydi. Men aytgandek bo'lish kerak edi demaydi. Nima uchun men aytgandek bo'lmadi, tez ishlab hal qilib kelishim kerak demaydi. Darrov joyiga qo'yishim kerak demaydi. Agar biz tez ishlab joyiga qo'yishim kerak, darrov hal qilishim kerak degan bo'lsak, bu manmanlik bo'ladi. Chunki men bilardim bu vaziyatni qanaqa bo'lishini. Xudo taolo boshqacha qilib qo'ydi, u bilmadi menga nima kerakligini. Men bilardim degan narsa bo'ladi-da. Tez chiqib ketgisi keladi-ku muammodan ko'pchilik. Qutulib chiqib ketgisi keladi. Va ana shu sizni hozir qo'rquvlarimni yengishim kerak degan narsa ham shu narsa. Insonni qo'sh kinda bor edi. Shamil Alauddinovda bor. Coachda shunaqa narsa degan. Insonni o'ziga bo'lgan ishonchining pastligi uning yutug'i deyilgan. Qo'rquvlarning ko'pligi uning yutug'i degan. Nima uchun? Chunki o'ziga bu ishonch juda baland bo'lgan inson o'ziga bo'lgan ishonchida hayotda yangi tajribalar qila olmas ekan. Ya'ni 100% o'ziga bo'lgan ishonchi baland degan narsa yo'q ekan. Bu naqa mukammallik faqat yaratganga xos ekan. Va agar meni o'zimga ishonchim baland deydigan va bunday qilib turadiganlar, ular o'ziga ishonchi eng pastlar bo'lar ekan-da aslida. O'ziga ishonchining past bo'lishi va uning ichida qo'rquvlarining, inson ichida qo'rquvlarining bo'lishi bu insonning o'zini yo'lini topishga yordam beradi deyilgan. O'zini yo'lini topishga yordam beradi degan. Chunki u qo'rquv tufayli oldinga qarab yura olmaydi. Harakat qila olmaydi. Qo'rquv tufayli, ya'ni o'ziga ishonchi yo'q, hech narsa qilib ko'rishga, qilishga, gapirishga faqat qo'rquv to'xtatib turibdi uni. Hech qayerga keta olmaydi-ku. O'sha tufayli u nol holatiga tushadi-da, apatiya stressga tushadi. Keyin o'sha joydan boshlab hamma bog'lab turgan joylarini uzib, boshqatdan o'ziga bo'lgan ishonch yaratib o'sib chiqar ekan-da. Shuning uchun insonning o'ziga bo'lgan ishonchini yo'qligi, pastligi bu uni juda ham nima deydi, uni noyob inson bo'lishiga xizmat qiluvchi vosita deyilgan. Noyob inson bo'lishiga xizmat qiluvchi vosita. Demak, birinchi biz qiladigan ish qo'rquvlarni yengishim kerak degan narsadan voz kechish kerak. Butunlay. Qo'rquvlarni yengishim kerak degan narsadan voz kechish kerak. Va qo'rquvlarni hayotimizda mavjud bo'lishiga ruxsat berishimiz kerak. Va asosiy diqqatimizni bizda bor 3 ta narsa bor. Umr, nafas, on. Xo'sh, shu umrni nimaga bag'ishlaganimiz uchun javob beramiz. Shu nafas olayotgan nafasimizdagi niyatlarimiz uchun javob beramiz. Nima uchun o'tkazayotganimizga kiradi bu. Va ong. Ongimizda bor bo'lgan fikrlash tarzimiz uchun javob beramiz. Har bitta lahzaga. Biz erta yashaymizmi yo'qmi bilmaymiz. Demak, mana shu 3 ta narsaga qaratishimiz kerak e'tiborimizni. Chunki qo'rquvi ko'p bo'lgan inson ana shu 3 ta narsaga umuman e'tibor qarata olmayotgan inson hisoblanadi. Chunki bu 3 ta narsadan foydalanish uchun bizga pul kerak emas. Bizga kimnidir nimadir yo'l ko'rsatish kerak emas. Shu 3 ta narsa bizga hozir omonat ekanligini va bugun foydalanishimiz kerakligini anglagani o'zi yetadi. Shuni orqasidan juda ko'p narsani qilib tashlaymiz. Qo'rquvi ko'p bo'lgan inson mana shu 3 ta narsani umuman hisobga olmagan inson bo'lar ekan-da. Siz ko'rdingiz, noshukurlik qilishdan qo'rquv bor ekan. Endi tasavvur qiling, biz oldinga keta olmasdan o'tirib olganmiz. Ya'ni bor-ku menda hozir. Mana bu narsa bor-ku menda. Bor-ku. Hozir yana bundan ham ko'proq so'rasam, noshukurlik bo'lmaydimi? Bir narsa bo'lmaydimi? Deb o'tiramiz-ku. O'sha joydan boshlab, u yog'i ushi umr, nafas, on uchun javobgarlikni yo'qotayotganimiz. Demak, siz o'ylayotgan noshukurlik bu sarob ekan. Siz bundan buyog'iga ana shularni foydali o'tkazish uchun harakat qilishni boshlasangiz, sizda hamma narsa bo'lsa mayli, lekin shularni bundan keyin yashaysiz-ku baribir. Bular uchun javob berasiz-ku baribir. To'g'rimi?
Mana shu uchta narsa uchun yashashni boshlasak, biz uchun qo'rquv har doim nol. Ya'ni men uchun bugun pul keldi, va degan narsa ham yo'q. Men uchun bugun pul kelmadi, u degan narsa ham yo'q. Chunki sizga uni ahamiyati yo'q shunchaki. Sizni qiladigan ishingiz bor o'zingizni. Ko'nglingiz tinch, xotirjam, yo'lingiz aniq, hech kimga ishingiz yo'q, hech kimning orqasini kovlash ham yo'q, g'iybat qilish ham yo'q, hech kimga hech narsani isbotlash ham yo'q, tasdiqlash ham yo'q. Bu uchta narsa uchun yashayapsiz va bu uchta narsaning hisobini har bitta nafasga yaratganga beryapsiz. Tamam. Qo'rquvga joy yo'q shunchaki. Ana endi bugun his qildim. Bugun o'zingiz ham his qildingiz yozayotgan vaqt, coaching ishlayotgan vaqtda. Bungacha kelolmas ekanligingizni. Buni o'rni umuman yo'q ekanligini. Bu asl haqiqatni o'rniga qanaqadir tushunchalar, iqrorliklarga ishonib, o'zingizni to'xtatib turganingizni angladingiz. Ana shu vaqtda qo'rquv ko'payadi. Ana shu vaqtda qo'rquv ko'payadi. Kimda kim? Mana shu uchta narsa uchun yashamayotgan bo'lsa, unda qo'rquv ko'p bo'ladi. Va uni qo'rquv uni boshqarib biladi, u fikrlar boshqarib biladi. Chunki hayotining mohiyati aniq emas. Nima qilayotgani, nima uchun yashayotgani hech narsa aniq emas. Isbotlash, taqqoslash, oqlash, isbotlash, taqqoslash, oqlash, isbotlash, taqqoslash, oqlash. Faqat shu narsa bo'ladi. Bundan bu kurukdan chiqib keta olmaydi. U kuruk joyida turaversin, siz uni nima deydi, u bilan kurashib, yanchib qattiq shart emas. Shunchaki diqqatingizni bu tomonga olib ketasiz. Va bu uchun yashashni boshlaysiz. Bu uchun fikrlashni boshlaysiz. Ana shunda faqat sizga u qo'rquvlar rivoj bo'lib xizmat qila oladi. Lekin bu yo'qmi? Bu ustalik yo'qmi? Bizat uchun zamon peshonamizda turgani yo'qmi? Maqsad, missiya bo'lib turib, demak, u qo'rquv xohlagan peshonamiz boshiga svetchaga aylanadi, xohlagan kuyga bizni solib yuboraveradi. Juda uzoq vaqt qo'rquv praktikasi bilan ishlashingiz mumkin. Juda uzoq vaqt. Lekin qachonki siz qo'rquvni ishlagingiz kelmayaptimi? Ishlolmayapsizmi? Demak, o'sha bunga o'tish vaqti keldi degani. Sizni javobgarlik olish vaqtingiz keldi degani hayotingiz uchun. Chunki qo'rquv bilan ishlash, tik borish orqali ishlash bu yan qaysidir etapgacha bizga foydali bo'ladi. Unda uyg'iga foydali bo'lolmaydi. Chunki nima deydi? Nimanidir bilan kurashib, uni yo'q qilib bo'lmaydi hech qachon. Ananda aytilganki, Tereza onada. Men hech qachon degan nima degan? Men hech qachon urushga qarshi namoyishlarda ishtirok etmayman. Lekin tinchlik uchun bo'lgan namoyishlarda ishtirok etaman. Nima farqi bor ekan uni? Ko'rdingizmi? Urushga qarshi deganda diqqat nimaga ketadi? Urushga ketadi baribir. A fikr esa ishlaydi. Xuddi shunday siz qo'rquv bilan kurashayotganingizda baribir sizning diqqatingiz qo'rquvda bo'ladi. U baribir kuchlilik qiladi. Lekin siz hayotni mohiyatini belgilab beruvchi asos bilan ishlashni boshlaganingizda sizning diqqatingiz bu tomonda bo'ladi. Va qo'rquv o'z-o'zidan ahamiyatini yo'qotadi. O'sha Tereza ona aytganidek, ya'ni xuddi shunday narsa bo'ladi. Urushga qarshi bo'lgan namoyishlarda ishtirok etmayman, lekin tinchlik uchun bo'lgan namoyishlarda ishtirok etaman. O'zi aslida bunday olganda ikkalasi bir xil narsaga o'xshaydi. Hozir siz ham shu men umrimni unaqa o'tkazish uchun harakat qilyapman bu deb shuni aytishingiz mumkindir. Lekin diqqatingiz qo'rquvda ekan, uni yengish, uni parchalash, undan g'olib bo'lish istagida ekan, siz har doim mag'lubsiz. Chunki diqqatingiz baribir qo'rquvda, qo'rquv baribir ustunlik qiladi. Energiya fikr qayerda bo'lsa, energiya o'sha joyda. Lekin siz o'sha bunga o'tdingizmi? Demak, sizda bu narsa kuchayishni boshlaydi. Qo'rquv avtomatik ravishda boyagi degan holatidan pastga tushib ketadi. Ana bu bugungi coachingimizni sizga insight edi. Men yana ko'rib chiqaman kechroq. Kechiroq deganim o'zi 11 yana bo'lib. Yana ko'rib chiqaman. Kimga korreksiya berish kerak bo'lsa, o'sha joyda beraman. Lekin juda oxirgi bosqichgacha juda kam ishtirokchi yetib keldi. Shuning uchun undan xafa
bo'lmaysiz. O'zini isloh qilish jarayoni sabr talab qiladi insonda. Nima uchun sabr talab qiladi? Chunki sizga umr, nafas, ong bir umr yo'ldosh. Siz bir kun ishlab to'xtatmoqchi bo'lyapsizmi? Nima qilmoqchi bo'lyapsiz? Bir kun nafasim uchun hisob beraman, keyin bundan keyin hisob bermayman deb o'ylayapsizmi? Bugun yashagan umrim uchun hisob beraman, boshqasi uchun hisob beraman. Yo'q, o'lgunizcha hisob berasiz. O'lgunizcha isloh qilasiz. Qani sabringiz yetadimi? Sizni kimligingizni mana shu narsa belgilab beradi. O'zingiz uchun. Men uchun emas, o'zingiz uchun. Bizani coachinglarimizda ham shunaqa. Coachingning mohiyati boshqa seminar treninglardan farqi ham shundada. Shu har kunmi, har lahza bormi? Demak, har lahza mehnat qilasiz. Har lahza diqqatingizni berasiz. Ko'rib turibdi chunki, to'g'rimi? Yo siz bir qaravoladim orqaga. Bir qaravolgan vaqt siz dam ololasizmi? Nima bo'ladi? Ko'rdingiz? Mohiyati chuqurlashib boraveradi. Qo'rquvning mohiyati mana shundan iborat. Qo'rquv, chunki qo'rquv ham bizga o'sha ongosti berayotgan belgi hisoblanadi va bizni qayerga qarab harakatlanishimizni ko'rsatib beradi. Agarda bizda hozir kurash ongi bo'lgan bo'lsa, juda muhim bo'lsa bizni ezish, kimdir ezayotganini ko'rsatish, biz albatta qo'rquvga ruxsat beramiz. Bizni ezishiga unga ikkita shok kiygizamiz, ana nima deydi, qora kiyim kiygizamizda unga ruxsat beramiz bizni ezishiga. Agar biz uchun kurashishni keragi yo'q, shunchaki qilayotgan xatti-harakatimizni ko'rib turibdi-ku. Menga isbotlashni ham, yoningizdagilarga isbotlashni ham keragi yo'q. Shunaqa sokin mehnat qilsak, shunaqa holatga kelsak, xotirjamlik holatida harakatda bo'lsak, harakat muhim. Chunki to'xtash mumkin emas. Harakatda bo'ladigan bo'lsak, demak bunda qo'rquv yo'q. Qo'rquv bor, fikr chunki o'zgarmaydi. Lekin bizga o'sha hojat yo'q. Unga boyagi qora kiyimni kiygizib, ikkita shox o'rnatish. Xo'sh, aynan shu mavzu bo'yicha savollarga javob beraman 5 daqiqa faqat. Kimda savol bor? Kimda savol bor? Qo'rquv bo'yicha. Assalomu alaykum, Naburxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qo'rquv deganda endi hozir tushundim. Hozir o'zimga insight oldim, lekin fobiyadan gapirsam bo'ladimi? Gapirinchi. Yoshligimda bittasi endi hali jurnalda kallalarni kesish haqidagi nimani ko'rib qolganmanda, xuddi menda ham xuddi birov meni kesib ketayotgandek shunaqa fobiya bo'lib qoladi ba'zan. Shunda qanday Nima qilsa bo'ladi? ishlamadingiz buni? Bilmasam Bu fobiyaga kirmaydi lekin qo'rquvga kiradi chunki sababi bor-da qo'rqishingizni. Umuman hayotingizda hech narsa voqea sodir bo'lmagan bo'lsa, siz qo'rqsangiz u fobiya bo'ladi. Lekin bu qo'rquvga kiradi baribir. Chunki sababi bor. Siz yoshligingizda shunaqa voqeani eshitgansiz, ko'rgansiz. Shuni oqibatidan shu anavi kelib chiqqan. Qo'rquv paydo bo'lgan. O'sha nima de jurnalda haligi o'sha amerikanlar, mongollarda shunaqa qilib bunday qilib rasmga tushgan bir o'sha jurnalni ko'rgan edimda, o'shanda ham qo'rquv qolgan. Bizda qo'ylar so'ysa ham, nima so'ysa ham nariga qochib turamanda. Qandaydir shu narsalarda, holatlardan qo'rquv bor menda. Buni o'ziz ishlolmasligingiz mumkin. Buni ishlang psixologlar bilan. Raskopka qilsa ham bo'ladi, ishlanadi. Keyin boya hozir men aytgan narsa ham ishlaydi. Ya'ni bu tomonga olib o'tish diqqatni. Shunda siz anglaysizda, shuni ustida ishlasangiz ham bo'ladi. Lekin bu fobiya emas, qo'rquv bu. Qo'rquv. Nimami endi shu fikrni o'zgartirib turib har kun daftarga yozsam bo'larmi? Buni nima deydi? Pozitivga aylantirib degan nima? Shu ham xayolimga kelyapti keyingi paytda. Nima uchun mendan so'rayapsiz? O'zingiz qilmayapsiz. Sizni xayolingizga solyapti. Bilmasdim.
so'ragim. Yana ham aniqroq aniqlashtirib. Agar baha ishlaydi desa qilasiz. Lekin sizni ko'nglingizga xudo solgani so'pga ham o'tmaydi. Ha, bo'ldi, tushundim. Rahmat. Salomat bo'ling. Yana kimda savol bor? Savol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bora Savol. bora biza orzu maqsad qo'yib boraveramiz-ku yashaganimizni oldimizga. O'shanda har doim qo'rquvlar bo'laveradi. O'sha qo'rquvlar bizani tark etishi ham mumkinmi? Yo har doim doimiy bo'laveradimi maqsad qo'yganimizda? Bo'ladi. Qo'rquv, chunki bu fikr bu. U har doim bo'ladi. Lekin sizni irodangiz qancha kuchli bo'lsa, ya'ni siz quyon bo'lsangiz qochasiz. Siz inson bo'lsangiz tafakkur qilib ko'rasiz. Shu narsasi bilan farq qiladi. Qo'rquvni qancha katta maqsad qo'ysak, shuncha katta qo'rquv bo'ladi bizada. Lekin inlar beryapti. Nima demoqchi bo'lyapti? Tafakkur qilib ko'radi. O'zini irodasini shakllantiradi. Tavakkal qiladi Xudoga. Ichidan kelayotgan narsa, ya'ni Xudo bilan hisob kitobi birinchi o'rinda turadi. Quyonlar qochadi shunchaki. Ha, yo'l tanlash o'zimizda-da har doim. O'zingizda. Rahmat. Salomat. Savol yana kimda bor? Qo'rquv bo'yicha. Savol. Bormi yo'qmi? Menimcha savol yo'q. Mana shuni olib tashlang devdim sizga. Zaryapa, qizlarim baxtim deganini olib tashlang devdim sizga. Olib tashlayman, olib tashlayman. Barxon, eshitilyaptimi ovozim? Eshitilyapti, eshitilyapti. Anaqa video anaqa kanalga qo'yiladimi? Kechroq kiruvdim. Qo'yiladi. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Yana kimda savol bor? Qo'rquv bo'yicha. Qo'rquvni mohiyatini yana bir marta tushuntiraman. Zo'r savol berildi. Orzu maqsad qo'yib bo'laveramiz. Qo'rquv har doim bo'ladimi yo ketadimi yo qoladimi degan savol berildi. Qo'rquv boyagiday. Agar siz quyon bo'lsangiz va hammani rahmini kelishiga sizga kerak bo'lsa, sizda har doim qo'rquv orzu maqsadlaringizdan ustun turadi. Ya'ni siz biror orzu maqsadingizga erisha olmaysiz. Salgina, salgina, salgina. Birorta bir aniq ko'zga ko'rinadigan narsa qila olmaysiz o'zingiz uchun. Sababi sizda siz quyonchasiz. Sizga juda muhim. Voy, bechoragina quyoncha dedik boyagi. Boyjon sovqotib qolishdi deb pirojka yetib beradi-ku. Juda muhim shunaqa sizga pirojka keltirib berishlar. Agar siz yo'q, men o'zim ham bormang. O'zimga ham beradi-ku Xudo. Rizqini deydigan bo'lsangiz, ya'ni inson holatiga fikrlashda bu ham to'xtachi, men ham bormanki. To'xtachi, nima bo'lyapti? Desa, bu o'sha insonga o'tadi. Tafakkurni qo'shib ishlatsangiz, demak, sizga qo'rquv shunchaki fikr bo'lib yuradi va rivoj bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni u ahamiyatini yo'qotadi. Hammasi bizning tanlovimizga bog'liq. Shuning uchun juda yaxshi-da, misol uchun. Menda bir opa ishlashni boshladilar. Bu yoqda bormayman, bilmayman. 2 yil oldin yozgandilar menga. 2 yil oldin, ravna 2 yil oldin yozgandilar. Shu kishida shu narsa bor edi-da. Shu yozdilar, so'radilar mandan. Ixtiyor Ismatovga borib kelgan ekan 2021 yil. Yozdilar, unday dedilar, bunday dedilar. Xo'p, dedik.
keyin ana boraman mana boraman dedilar kelmadilar. 2 yil o'tdi orada. Qancha joyga qatnashganlar, qancha pul to'laganlar. Lekin baribir o'sha boya 3ta narsaga chiqarmaganlar uchun o'zlarini oxiri qarzga kirib o'sha qo'rquvlar bilan baribir men oldiga keldilar. Va hozir ishlashni boshladilar. Bu yerda mohiyat nima? Shunchaki ana o'sha 2 yilda hech narsa o'zgarmadi. Darsga masalan 1 million pul tiksalar, 10 million pul qaytib keldi. Boshqa hech narsa o'zgarmadi. Hayotimizda xuddi men hozir aytayotgan narsa, ya'ni ongni bu darajaga olib chiqmagunimizcha, shu holatga olib chiqmagunimizcha, ya'ni bizga quyoncha bo'lish muhimku, to'g'rimi? Quyon bo'lish, jertvaga solish o'zimizni muhim bo'lib turgani uchun tanlov zaniki turadida. Qo'rquv har doim bizni boshqaraveradi va boshqarish uchun savob topadi. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa indinga. Lekin biz agar tanlasak, yo'q, men fikrlab ko'raman va to'xtash men uchun emas, chunki mana bu hisob kitobingiz bormi sizni? Nima siz 24 soatda 1 soat nafas bersin, 23 soat menga nafas kerak emas demaysizmi, to'g'rimi? Mana shu hisob kitobingiz borligi uchun sizda to'xtash bo'lmagani uchun to'xtash bo'lmaydi. To'xtash bo'lmagani uchun sizda ishonch ham baland bo'ladi, chunki har doim har lahzada harakat qilyapsiz va siz uchun qo'rquv o'zining ahamiyatini yo'qotadi. Bekorga aytilmagan quyon yurak, quyonga o'xshab qochib qoldi degan gaplar u shunchaki osmondan tushib qolmagan. Rostdan ham biz o'zimizni shunaqa tutishni yaxshi ko'ramizda, mazza chunki. Menda yo'q. Voy, menda bo'lmayapti. Keyin shu men o'zimga ham yozayotgan vaqtda shunaqa bo'ladi. Yo'q, menga bog'liq emas. Unda shunaqa. Degan fikrlar ko'p bo'ladi. Buni umuman yomon tomon yo'q. Tanlov bizda. Quyonchi yoki odam. Quyonchi bo'lsangiz sakrab yuraverasiz yoqdan bu yoqqa. Quyonligizcha qolib ketaverasiz. Ya'ni o'zidan o'zi sizni sher kelib quyonga aylantirmaydi. Qolaverasiz o'shunday holatda. Sizning yashaydigan joyingiz kovaklar bo'ladi. Ko'k sizni kerib yurmoqchi bo'lyapsizmi? Erkin nafas olmoqchi bo'lyapsizmi? Demak, bu obrazdan ongni chiqarish kerak. Bo'ladi. Xo'sh, efirni yakunlaymiz. Hech kimda savol yo'q. Zapisni sizga tashlab beraman. Savol bormikan? Savol. Assalomu alaykum. Boburxon, yaxshimisiz? Savolim, men endi 4ta farzandim bordi. 12 yarim yosh qizimdi. Shu 2 yoshidan beri mana billa uxlasam anaqa yomon anaqa bo'lamanda. Xuddiki ana shunday qo'rqib uyg'onamanda qarayman, qizim uxlab yotadi. Lekin uxlab yotsa voy anaqa dadasi nafas olmayapti bu deb yoki boshqa mana shunaqa yillar davomida mana shu narsadan qiynalib keldimda, shuning uchun oldida yotishga qo'rqaydim. Hozir ham masalan birda xo'jayinim Samarqandga ketganda billa ikkovimiz yotib qolsak ana shunaqa kechqurun qo'rqib uyg'onish borda и o'sha qizimni ushlab ko'raman yoki o'zim bilmagan holda anaqa uyg'otib yotgan bo'lamanda keyin o'zimga kelib qolaman, lekin o'shanda yuragim nima bo'lib qoladi, tez urib o'zi yuragim unchalik nima emasda shunaqa. Bu bilan yotsam mana shunaqa yaxshi bunaqa halovat top dedim, unday bemalol uxlolmaymanda. Qizingizni oldida nima aybdorligingiz bor? A? Qizingizni oldida nima aybdorligingiz bor? Bilmasam buni oldida. O'zingizni aybdor his qilasiz, shu holat orqali oqlaysiz. Siz unga g'amxo'r ekanligingizni. Nechinchi farzand bo'lgan? 4-farzandda.
Yo homiladorligingizda, yo farzand bo'lishni istamagansizmi? Yo homiladorligingizda nimadir stress olgansiz shungami? Kelajakda nimadir bo'lib qolsa degan narsa bormi? Yo tug'ilgandan keyinmi? Farzandingizni oldida kuchli aybdorlik bor. Va o'sha aybdorlik tufayli siz uni oqlash uchun bu vaziyatni yaratyapsiz. Bu qo'rquv emas. Endi qo'rquv deb, chunki bizga qo'rquv shunaqa narsa degan narsa borligi uchun. Lekin siz bundan naf olyapsizda. Siz shu orqali o'zingizni unga g'amxo'r ona ekanligingizni ko'rsatmoqchi bo'lyapsiz. Bu farzandingizni oldida aybdorligingiz bor. Yoki o'g'il tug'ilishini xohlagansiz, nimadir bo'lganda. Yo'q, anaqa o'zi qiz bo'lishini xohlaganman. Endi chunki ikkita o'g'lim bor, qizim bor edi, bunisi ham qizda endi. O'sha juda o'zimga xohlab anaqa qilganman. Yaxshilab bir his qilib ko'ring. Nimadir bor. Shu farzandingiz bilan bog'liq nimadir bor. Sizda uni oldida aybdorlik bor unga ustida. O'sha aybdorlik bor. Endi uni men bilmayman qanaqa aybdorligini ekanligini, Yo'q, lekin aybdorlik. qanaqa bo'ladi? Qanaqa ishlab Avval yuborsin? anglangda uni. Avval anglang. Nima aybdorlik bor? Aybdorligingiz borligini topishingiz kerak. O'shani tan olib qo'yvorsangiz, keyin shuni yo'q bo'ladi. Misol uchun, xo'sh, qanaqa bitta vaziyat misol qilib aytishim mumkin? Bitta ona bilan ishlaganimizda homiladorligi qiyin kechgan. Qiyin kechganmi, qiynalganmi? Shunda shunaqa shartmidi shuni beremni bo'lishimni shunga o'xshagan fikr bo'lganda unda keyin shunday bo'lgandan keyin unda aybdorlik qolib ketgan tug'ilgandan keyin men bu bolamga shunaqa qilib qo'ydim ya'ni men buni kelishiga norozilik bildirdim degan narsa paydo bo'lgan o'shandan keyin xuddi siznikiga o'xshagan vaziyat bo'lganda mana shunday kechqurun xuddi u o'lib qolgandek kechqurun tursam yaxdek bo'ladi deydi muzdek bo'lib yotgan bo'ladi qo'rqib turib hamma joyini urib urib ko'raveraman uyg'otib degan narsa bo'lganda u o'sha ong shunaqa narsada sodiq ekanligini ifodalaydi ya'ni sizni o'sha aybdorlikdan himoya qilish uchun shunaqa vaziyat yaratadi yo'q sen aybdor emassan aybdor emassan sen yaxshi onasan sen yaxshi onasan deydida shunga o'xshash nimadir bor sizda ham o'sha farzandingiz bilan bog'liq. Endi mana imenni birimi keyinam paydo bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ya farqi yo'q, shu farzandingiz bilan bog'liq bor-da. Qachonligini emas, men misol sifatida aytdim. Shu farzandingiz bilan bog'liq nimadir bor va siz o'zingizni uni oldida aybdor his qilasiz. Balki yaxshi ona bo'lolmadim, balki yaxshi qarolmadim, balki aytganday bir narsa qilolmadim, bilmadim endi nima bor uni. O'zingiz his qilib ko'rasizda. Aybdorligingiz bor lekin. Rahmat. Salomat bo'ling. Kimda bor savol? Bizani ongimiz shunaqa. U judayam bizani himoya qilishga o'ch ayblanmasligimiz, jazolanmasligimiz uchun ana shunaqa vaziyatlarni yaratadi. Bir ayol kishida shunaqa hozir esimga tushib ketdi aytaman. Bir ayol kishida shunaqa farzandi bilan bog'liq vaziyat bor ekan. Kechqurun shu farzandi bilan uxlamasa uxlamas ekanda. Bu ham o'sha aybdorlik borligidanda. Agar sal uzoqroq ketib qolsa ham farzand juda bezovta bo'lar ekan. O'sha homilador bo'lgan vaqtda urush janjal ko'p bo'lgan ekan va urush janjal bo'lgan vaqtida onasi men bu bolamni uylamadim, urush qilmasam bo'lardi-ku, bolam nervlariga ta'sir qildi deb o'zini ayblar ekanda, aybdorligi bor ekan. Va shuning uchun ham har doim undan xavotirda yashaydi chunki ong yo'q sen aybdor emassan deb o'sha aybdorlik chunki aybdor odam jazo olish kerak-ku jazo olishdan himoya qilish maqsadida shunaqa vaziyatni yaratar ekan
Keyin bunu u anglab, ha, rostdan shunaqa bo'lgan edi, urush janjallar bo'lgan edi, deb anglab, tan olib, o'sha urush janjallarini hal qildi. Ya'ni u odamlarni kechirmagan bo'lgan, nima uchun shu vaziyat sodir bo'ldi? Har birtasini orasini ochib-ochib chiqqandan keyin u odamlarni kechirib, o'zini kechirib va bu vaziyatni faqat dars ekanligini ahamiyati chiqanday bu xulosani farzandiga ham kerak ekanligini, unga ham yaxshilikka xizmat qilishini tan olgandan keyin avtomatik ravishda farzandi bilan bog'liq nima o'sha xavotirlari tarqalib ketganda endi ong aybdorlikni olib tashlagandan keyin farzandiga tabiiy qarashni boshladi. Ya'ni shunaqa holatda bo'ldi. Ongimiz shunaqa tuzilgan. Har doim u bizni nimadandir himoya qilish uchun shunaqa vaziyat yaratib boraveradi. Biz o'ylashimiz mumkin, yo'q, menda unaqa narsa yo'q deb. Lekin undan ko'ra eslab ko'rish kerak yoki harakat qilib ko'rish kerak. Nima bo'lganida, qanaqa vaziyatlar bo'lganida, yo tug'ilgandan keyin necha yoshdan buyon shunaqa bo'lyapti? Misol uchun, qachondan boshlandi shu vaziyat? Nimadan keyin boshlandi shu vaziyat deb ozgina savol berib, isloq qilib ko'rsa, ildiziga yetib boradi. Va o'sha vaziyatni qabul qilib, hayot bergan dars sifatida, ya'ni buni ham hech qanaqa aybi yo'q, farzandini ham hech qanaqa aybi yo'q. Jarayon va xulosani olgandan keyin bu narsa avtomatik ravishda to'xtaydi. Xayrli kech, xayrli tun bo'lib ketibdi o'zi. Qo'rquvlarni mohiyati menimcha tushunarli bo'ldi va ko'rib turganingizdek, qo'rquv biz qo'rqib to'xtaydigan, vahimaga tushib boshqa vaziyatlarni yaratadigan narsa emas. Shunchaki fikr va uni biz ushlab turishimizdan ongimizda nimadir maqsadi bor, nimadir naf oladi, shuning uchun ushlab turadi. Bizga juda ham kerak o'zimizni jirtva tutish va shuning uchun ham shunaqa vaziyatni yaratib olamiz o'zimizga. Yana bitta shunga o'xshash vaziyat bor edi. Bunda demak, o'sha turmush o'rtog'i bilan birga bo'lmoqchi bo'lganda farzandi yig'lab qolaveradi. Turmush o'rtog'i bilan birga bo'lmoqchi bo'lganda va shunda buni sababini aniq qilganimizda bu ham shunday. Shunchaki turmush o'rtog'i bilan birga bo'lishni xohlamaydi, yaqinlikni xohlamaydi. Shuning uchun farzandi orqali shu narsani hal qiladi. Bunaqa holat bo'lishi ham mumkin. Ya'ni on shu vaziyatni bizga yaratib beradi-da, o'zimiz xohlatganimiz uchun. Masalan, sizni o'sha turmush o'rtog'ingiz yo'q vaqtida shunaqa vaziyat sodir bo'ladigan bo'lsa, demak, turmush o'rtog'ingizni oldida o'zingizni o'sha qiynalgan, ojiz ko'rsatish programmangiz bo'lsa ham, bu narsani yaratib bo'laverasiz. Har qanaqasiga juda katta foyda olayotgan bo'lamiz, juda katta naf olayotgan bo'lamiz vaziyatlardan. Shuning uchun o'sha vaziyatda ushlab turaveramiz. Sekin o'zimizni anglagan sari bu vaziyatlar o'zi bilan yechilib keta beradi. Xayrli tun. Ertagacha.